Yo, hamma salom do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Dalisi Sobirjonov va sizlar mening hamdo'stlar. Do'stlar, bugun biz shu события ni o'tishga harakat qilib ko'ramiz. Qani, 45 ta tanga ekan. Qani, boshladik. Hop, 45 ta tangani ishlatamiz va kelinglar, состав bilan tanishib chiqsak. Bekhamni qo'yaman bu yoqqa, Rodri bu yoqqa qo'ysam. Xo'p, keyin Yamalni Ederson o'rniga qo'yaman. Keyin bo'ldi. Kelinglar, легендарный врач ishlatib turib, Holandni chap tomonga qo'yib qo'yaman. Va bo'ldi. Boshlasak ham bo'ladi. Go. Запись ketyapti. Xo'p, yaxshi. Xo'p, internetimiz ishlamay qoldi. Mayli, ничего. Monser Mahmud. Xo'p. Boshlasak ham bo'ladi. Salom. Saka va Xo'p, bunday qilib pas beramiz. Xo'p, Mbappe yo'q, olib qolmoqda. Hakimi. Do'stlar, uzoq vaqtda video chiqmadi, uzr so'rab qolaman. Ideya kelmadi. Qanaqa video olay ekan deb o'ylanib qoldim. Volleyed forward. Shu video He's offside there by a wide margin. Mo Salah. Nima gap? Barcola's in control. Rudiger with a challenge. Ko'p bo'lar edi. He steps up to steal the ball. Playing the ball down the flanks. The cross comes in. And moving the ball forward. Hozircha biz o'ynayapmiz. Salah with the dribble. O'ynayapmiz. Hakimi. Yetib olsam. To'g'irlab olsam ovozini. This is Rodrigo. Turib. Mayli, ovoz chiqmay qolsa o'yinda ovozi uzr so'rab qolaman. Qanaqadir bug bo'lib qolibdi. Auntga ketmadi. Saka. Yana aytgancha, web kamerasiz video olyapman, kamerasiz. Has a crack. Ancha sabablar It bor. didn't trouble the keeper. Xo'p, bizada Volleyed on. birinchi minut. Bola formam ketdi, ancha bo'ldi o'ynamaganimga o'zi endi ko'rganman. Mbappe. Endi Van Dijk yaxshi. Rodri. Eshityaptimikan ovoz? O'yin ovozi. Xo'p va yo'q, mayli. 41-daqiqada birinchi gol. Yaxshi. Xo'p, 1-0 yutqazyapmiz. Boshlaymiz. Xo'p, birinchi taymimiz ham tugadi. 1-0 yutqazyapman. Xo'p, boshlasak. Kelinglar, Messi chiqaraylik. Salah вообще o'ynamadi. Yoki men o'ynata olmadimmi, bilmadim. Go. Monzeli Mahmud. Oho. Voy, xato g'ordan bosilib ketdi. Mayli, necha. Charging down the wing. Holandni tepaga qo'ymabman, sentrga. Sentralniy hujumga. O'rta hujumga, to'g'rirog'i. Xo'p. Hakimi. O'yinim chiqib ketibdi-ya, bolalar. Yo. Van Dijk. They've taken it down the wing. Is this a goal? Yaxshi, угловой ga chiq, a, yo'q, угловой emas ekan. Yaxshi, yaxshi. He's headed the ball forward. Xo'p. Oh, zo'r pas bo'ldi, do'stlar. This is Qani, gol ura olamizmikan? Xo'p. Mbappe zarba va gol. Yaxshi, ajoyib gol. Kylian Mbappe 1-1 hisob, tenglashtirdik hisobni. Qani, bitta ko'raylikchi. Yaxshi, tangaga tegib, 9 ga kiribdi. Shtangaga tegibdi xullas. Yaxshi, olib qo'ydik. Dushman sherik anaqani xatosi bilan dushmanni. U raqibni. At the striker's feet. Ja, dushman demavermang, a. Xo'p, bizada Holand. What will he try? It's Haaland. Comeback yubordik. 2-1 Erling Haaland We need to see that goal again. Чёткий. O'tkazib yubordik. Yaxshi xato pas. Voy voy voy. Voy, yaxshi. Is this a goal? Voy, yo. Yo. Voy, bekor chaldimda. Qizil. Oh, a red card. Bergkamp. But that was a horrific Maylichi. Qanaqasiga to'pga o'ynadim shekilli. Yana bitta qizil. Oy oy oy. To'pga o'ynadimi? Ko'rindi-ku mana. To'pga o'ynadimi? Bilmadim valla. Intercepted. Barella. Kim bu, Olise? Xo'p, угловой bo'lib ketdi. Maylicha, 90-daqiqagacha hozir ikkinchi golni o'tkazib yubormaymiz va Van Dijkdan yo'q, yaxshi. Erta zarba qilib yubordim. Ну, raqibimiz alishyapti, adashyapti. 20%, aha, yaxshi. Vaqtida chiqdi. Oh, uchinchi gol bo'larmikan? Yo'q. Uzoqqa berib yubordim. Kuchliroq berib yubordim. Mayli, xo'p, birinchi o'yinda ikkinchi 2-1 hisobida yutyapmiz. Yaxshi, zo'r. Xo'p, bizga nima berdi? Hech narsa bermabdi. Do'stlar, agar klanimga qo'shilmoqchi bo'lsanglar, kommentga kod so'zini yozib qo'ysanglar, men tashlab beraman kodini. Qo'shilishinglar mumkin. Kelinglar, scout ochib ko'raylik. O, buni olib sotib yuborsak bo'ladi. Mana Leymer bilan Zambo Anguissa. Sergio Herrera. Keladi. Xo'p, kelinglar, sotib olaman anaqaga. Espitani nima bu? Xo'p. Bola, ikkinchi o'yinni boshladikmi? Go. Xo'p, o'yinchi raqibimiz topilibdi, kim bu? Yangi o'yinchi ekan. Mayli, necha. Xo'p, boshlasak ham bo'ladi. Modric Salahga, Salah bola realni zvuk chiqmayaptimikin, a? Bilmayapman shuni. Xo'p, mayli. Salahdan Nepaz va Vini gol. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Easy o'yinida yangi o'yinchi edi ekan. Twinki bo'lishi ham mumkin, bilmadim. Oy oy. Voy, xato qildim. Oh, xato qildim. Uni chiqarib turib, alda emas, yaxshi. Aldov chiqarib. Zo'r. Qatiyapti internet, mayli. Mbappe. De Bruyne'dan olyapmiz, lekin yana raqibga ketdi. Yo'q, oldik Mbappe. Bunday qilib turib zarba sayib ko'raylik. Wow. Yaxshi, Kylian Mbappe. Chotki kirdi. Bitta ko'raylikmi? Xo'p. 2-0 yutyapman. 19 metr. Yaxshi, yaxshi. 79 kilometr soatda va 9 ga zo'r kelibdi bolalar. Tan olinglar. Menga pas bermoqda, adashdi shekilli knopka bilan. Ay ay ay. Oh, yaxshi. Va raqibimiz ketyapti. Xo'p. Bizga yaxshi bu. Ha. Xo'p, ketdi соперник imiz. Ikkinchi o'yinda ham yutdik, bolalar. Oh, yangi o'yinchi kelibdi, ha? Olaylikmikan, olmaylikmikan? Olaylikmi, do'stlar? Sizlar uchun, ha? Ketdik, go. Ne rasmga oladi? Go! Kim ekan? Argentina, Lautaro Martinez yoki. Ha, menimcha Lautaro Martinez bo'lsa kerak. 82 pas. Hujumchi ekanmi bu? Контроль 86 va bu kim bu? Paz. Yangi o'yinchimi, bolalar? Tanimayman-da buni lekin. Tanisanglar, yozib qo'yinglar. Запись ketyapti. Qani, 3-o'yinda boshlasak ham bo'ladi уже. Voy, rosa chiqyapti. Ketdik, go. Xo'p, raqibimiz kim ekan? Xo'p, internetimiz qatida. Xo'p, raqibimiz esa Kuklif. Yangi o'yinchi ekan bu raqibimiz ham. Qani, Oblak. Да, yangi o'yinchi. Mayli. Ничего, ничего. 3-o'yinni boshladik. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Aunt. Hakimi yo'q, Aunt. Bizdan chiqib ketdimi? Bilmadim. Xo'p, orqaga berdi. O, yaxshi, yaxshi, aqlli olibdi. Salah, yo'q, voy, santimetr qoluvdi lekin olishimga. Salah, Salah, yo'q. U folada bu. To'saganimizda fol bo'lardi va zarba va gol. Kylian Mbappe. Yaxshi, Mbappe. Sara bersa kerak. Xo'p, yaxshi. Bitta sarada oldik, olishdi. Va bu yo'q, out emas. Yaxshi. Van Dijk. Hop. Qatib qoldi, to'xtab qoldimikin? To'xtab qoldi. Qatidimi? G'alati tepishlar. Urib yuborsam bo'ladi. Voy, jicha qiyshiga yetib qoldi. Valverde. Manga beradi-yu. Yo'q, ular yubordi. O, buni qanday save qilamiz, bolalar? Qanday save qilamiz buni? Yo'q, xato qilib qoldi. Shu zo'r ishlatdi, bolalar. Sizlarda bossasizlar, qo'yib yuborasizlar. Raqibimiz chiqadi deb o'yladi. Varatamiz, lekin chiqmaydi. Qaytarib yuborasizlar, chiqarib qaytarib. Xo'p, Salah olib ketyapti, yaxshi. Xo'p. Pas berib turib, Vitinha, yo'q, угловой. Xo'p. Bola o'zi угловойda maslahatim tekkizmasdan qilsanglar ham zo'r ketadi. Mana burmasdan qildim, Ryudiger. Mana chiroyli ketadi baribir. Xo'p, qizil olsam kerak. Kylian Mbappe. Zashni bo'lsa yaxshi edi. Zashniga ham qizil olsa. Voy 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 voy. Qanaqasiga bola mana fold anaqa qilmadimi? Do'stlar, A deb bosmadimmi? O'zidan o'zi voy. Zubimendi. Yo yo yo. Voy, Gruber. 42-daqiqa boshladik o'yinni. Salah, Salah, yo'q, olib ketolmadi-yu. Yaxshi, yaxshi, shans bor, shans bor. Oh, penalti a favor del Real Madrid. Yaxshi, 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 yaxshi. Stop qilsam zo'r bo'ladi. Stop qilaylik. Yaxshi, yaxshi. Hey. Voy, iflos qani? Wow. Haaland olib qo'yishdi-yu. Lionel Messi. Kelinglar, o'ng tomonga tepaman. 9 ga kiramikan? A, yo'q, Panenka olib ketdi. Yaxshi. O'ng tomon 9 ga kirmoqchi edi. Kirdirmoqchi edim. Panenka olib ketdi. Men necha 2-1 hisobda yutyapman. Birinchi taym tugadi. Xo'p, boshlandi o'yin. Nuno Mendes keyin Messiga berib turib, yo. Rudiger. Keyin Apollo yaxshi. Voy, jidcha teparoqqa qo'yarsam yaxshi bo'lardi. Jostiydi. O, keyin yo'q. Keyin uncha Rometda gol. Dalasada valla. Nuno Mendes xato. Chotki. Xo'p, yaxshi pas. Vitinha, Vitinha, Vitinha. Uy. Yomon, yomon, yomon. Kundayga berib turib. 3-1 qilib qo'ysam yaxshi bo'lardi, menimcha ketsam kerak соперник im. Xo'p, Alisson Messiga, Modricdan Messiga. Davay keyin. Yo'q, qishiga yetib oldi. Chik, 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 yaxshi. Defordi. Yo. Nimaga mana shu xato bo'lib qolaveradi, ezilib qolaveradi. Tugataman desam ham bo'lmaydi. Tugataman deyman. O'chirib qo'ysam ham bo'lmaydi. Atmen qilib. Ay, out da. Menimcha ulgurmaydi bitta gol sayishga. Vaqt o'tdi kam. Ay, yaxshi, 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 yaxshi. Yaxshi, out ketib qolmadi. Mendes. Yaxshi, Alisson bir. Hop, uda oxirgi zarba qilishi mumkin, hujum qilishi mumkin. Da 90 minut, yo'q, yo'q, o'xshamaydi. Yaxshi, 2-1 hisobida yutdik uchinchi o'yinda ham. No. Agent berma. Puli. O, nima bu? Rezultat klani yaxshi. Xo'p, do'stlar, polfinalda yutibman, final chiqibmanmi? Finalmi уже? Yaxshi. O'ynab beraylik do'stlar. Mandek yaxshi 96 bo'ldi. Nima berdi endi klandan? Yo. Paco Caicedo. Xo'p, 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 xo'p. Kelinglar, Beckhamni tushirmoqchiman. Oy, Rodri, Valverde kerak emas. Yamalni tushiramiz, конечно. Va. Menimcha Dembele tushiraylik, a, shu yoqqa. Xo'p, do'stlar, final. Go. Xo'p, kim ekan? Xo'p, internetimiz ishlamay qoldi. Shu uchun chiqaverdi. Xo'p, ketdik. Qani? Oh. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Reytingimiz bir xil ekan, o'yinimiz. O'yinchilar ko'rsak, meniki kuchliroq. Da. O'zbek ekan. Yaxshi. Time for this Xo'p, boshladik. Get underway. O'yinda. ATV, u kim bu? He's read that one absolutely perfectly. Van Dijk. Shunaqa pas. Tepaga. Here's Van Oy. Xato yubordim, vallah xato. What a chance. Can he be on target? Ay, falon bo'lib qoldi-yu. From Woltemade. He may be Qizil bo'lsa kerak edi. Through the pain and grabbed a goal. Да, bu qizil. Qizil beradi-yu. Sariq, yaxshi. Tram oldi. Work on his discipline. Kella Messida tushiraman. Xo'p, boshladik. Go. Making a change here. The sub is coming on to replace the injured player. Do'stlar, hozir 1 minut. Xo'p, qani boshladik. Go. Xavi Alonso, Xavi. Nima? Yaxshi. Qizil ber, qizil. Did he get the ball though? Bermadi. Messi yo'q. Usmon Dembele. Yaxshi Rodri, olib ket. Joan Pedro. Estevao. Подкатlar yaxshi chiqmayapti, bilyapman. Chalabax nima? Rudiger with the chance. Yo, unimcha qatyapti bolalar telefon. Sezasizlar, uzr. Nimagadir qatib ketdi. Go. Bolalar uzr, qatayotgani uchun. Looking so relaxed on the ball. Telefonim qizigandir-da. This is Rodrigo. Yo, Rodri, uy. Lionel Messi. Ming bor uzr do'stlar, ming bor uzr. O'ta qatyapti menda ham do'stlar, men ham ko'ra olmayapman nima bo'layotganini. Nima qilyapman? iPhone'da o'ynayapman, Redmi 9 da o'ynayapman. Bunday qilib pas bersam, bolalar hech narsa ko'rinmayapti. Вообще ishlamayapti telefon. Is this a goal? Oh, gol urishga ham anaqa qildim. Uy. Nothing in it now, and this game could go Qanday either way. urdim ey gol? 9 ga kirdi adashmasam. Bola vash uzr amal ekan. Yomon qatyapti. Xo'p, out xato yubordi. Nimaga tegmadi, nimagadir. Long throw there. Xato qildimmi, bilmadim. Nimaga bu o'yinchiga o'tkazmayapti desam, out. Yo'q, voy. A golden chance. Bolalarni uzr endi. Out bo'ladi deb chiqib qoldi. Whether that will give them some momentum for another. Nimaga? Voy. And time is Nimaga mana stop bo'ladi, ketyapti. Close game. Will there be even more goals to O'ta nimaga bu qat'iy tushunmayapman shuni. Hammasi yaxshi bo'lsin. Mayli. O, yaxshi ishlab ketdi, ha, bolalar. come? Here's Dembele. Chiqit. Estevao. Joao Pedro. Yo, Two on goal, yo, but can he finish it? yo. O, yaxshi. Close. Yana qatyapti. That was so close Vallahi to o'zi being hech a narsa goal. qilolmayman Let's qatsa. see it again. Zapis qilayotganimdanmikan? He's headed the ball forward. Iltimos, endi yetib ol. Yaxshi. Manager has suggested a change. Hop, Rudigerga qarshi yo'q. Fantastic stop. Hakki, voy, qatishini. Bola nima qilyapti bu? Control of the ball. Nima qatyapti bu? Yaxshi, qatmay qoldi. Dembele. Dembele. Oh! These teams are now Nima bu gol, nima bu gol? Didn't stand a chance with that volley. What a stop Ko'rdinglarmi bolalar? Mong'oranglar, mong'oranglar. with that goal now. Shikarniy gol bu. Yo. 11 metrdan. Voy! Qana bu gol? Вообще четкий. Ketarsan a? Yaxshi bo'lardi lekin. Xo'p, bolalar, nima qilsak bo'ladi ekan? Ну, nimada chiq, iltimos, qiynalib ketdim, kundayam chiq. Some players are looking exhausted. Xo'p, kim замен qildi ekan? To'rtta odamdi. Dybala, Gusto, yana kimdir. Making four substitutions. Here's Aubameyang. Yaxshi oldin Kunde zo'rda, baba. This is Haaland. Четкий o'yinchi. He's got the ball and he's Yaxshi Van Dijk. Yo, nimaga? still moving forward. Iltimos, bitta gol urib bey, iltimos. Bu tugadi ekan. This game could go either way. Yutganimdan keyin. Chances to take the lead. And now Dybala. Alisson, fantastic stop. Xo'p, do'stlar, Rudiger, Kunde, Here's Aubameyang. Good defending. Bellingham yo'q, please. That one has gone out of play. Out. Mayli, menimcha ничья bo'lsa kerak yoki доп время bo'larmikan? Chance today. Bilmadim. This is Haaland. Oh, Messi ulgurdimi? Yo'q, ulgurmadi. Ya, yo'q, ulgurdi ekan. Yaxshi. Holandga, voy, bu do'stlar jiddi. Yugurib qo'ymadimi ya Holandda? Is there a last chance to get the winner? Xo'p, bunday qilib turib. Полный удар. Volley forward. Bergkamp yaxshi. Misjudged the pass. Menimcha bu, yo'q, endi yutqizding demanglar endi. Oh, Alisson yaxshi. That shot was travelling at pace. Nimaga bolalar, nimaga bu to'xtatib qo'ydi? And possibly Endi hujum qilyaptimi men ham? Ya, Messi charchadi, Yamalni tushiramiz. Bundoq qilib turib. Kim charchadi yana? Go. Subs are coming on and changes are being Xo'p. made. Silvani tushirdi, 20 sekundda bitta odam. 90 minutes couldn't separate them, so they'll have to battle it out for another 30 minutes. Xo'p, bizda 93-daqiqa ketyapti va bu out. It's a throw-in. Urib qo'ysam zo'r bo'lardi hozir. Oh, shans bor. Through. Shans bor. Da 3-2 zo'r. Second of the match. Extra time no mayli. Зато urdim. It's Caicedo. O'z. This player's taking Yo. charge and moving down the flanks. Yo, oh. Past this goalkeeper. Bolalar, nima bu reaksiya? Voy, nimalar deyapman. It's a throw-in. Zo'r save qilyapti-da Alisson. Yaxshi ko'raman Alissonni o'zini. I wouldn't be surprised Yana bitta urib qo'ysak ham zo'r bo'lardi-yu, lekin tugatib qo'ydi. 3-time. half time in extra time, but can they hold on Go. and finish the job? Boshlaymiz. Xo'p. Some really fluid passing on display. To'rtinchi urib beraylik, to'rtinchi golni, do'stlar. Forward. Rudiger Ey, with ey. the challenge. Urushga bermadi. Poor attempt to win the ball. Ya, endi urib qo'yolmaydi-yu, to'g'rimi? Urib qo'yolmaydi-yu hozir. Urib qo'yolmaydi-yu, to'g'rimi? Uy! They've drawn level. What a difference the sub has made. He 3-3. scored. Xafaman o'ta. Comebackka harakat yo'q. Nimcha bu sekin pas. Nimaga dilisi? Vyetnam. A chance now to turn defence into Uy, attack. yaxshi. Xo'p. Endi bunga pas beramiz. Joao Pedro. Do'stlar, yo penaltigacha emas, iltimos, penaltigacha emas. Yutqizib beraman penaltida. Kobel. What a save. Угловой, mayli. Shansimiz bor. Jitcha bor, do'stlar, jitcha. That wonderful save. Rodri. Voy, Opportunity. A poor header. Menimcha, bu penaltilar seriyasi. Attempt again. No wonder the players thought it was going in. Да, penaltilar seriyasi, do'stlar. Penalty shootout. Gol. O'ng tomonga, tepada qarab turinglar, qarab turinglar. The keeper was Panenka. to get there. Uyaltirib qo'yma, Holand. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. 1-1, 1-1. Chap tomon tepada qaranglar, chap tomonga tepada. O'ng tomonga, aha. Chap tomon. Usmon Dembele, давай o'ng tomonga. Voy. Save. Oh, what a bad penalty. The keeper Chap tomon tepada qaranglar, qaranglar. 100% javob. Panenka, aha, Panenka zo'r. So much pressure Beckham. riding on this penalty. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. 2-3. And made no mistake putting it away. Chap tomonga, bolalar. Давай, chap tomon. Confidently taken. That's what you want. It comes down to this. Oy, xato. Otherwise, it's all over. Yo'q, xato emas. Was never going to get there. Do'stlar, hozir urdim, urdi yoki urmadi, urdi yoki urmadi. Please, bolalar, please. Yo, yutqizdim. Uf. Voy, 151 ta beruvdigan. Mayli, do'stlar, ikkinchi o'rin ham yaxshi. Yetarli. Ну, zo'r emas u lekin. Xo'p, ikkinchi o'rinda oldik, do'stlar. Xo'p, do'stlar, agar videomiz yoqqan bo'lsa, like, подписка tashlab qo'yinglar. Sizlar bilan Dilsoz Sobirjonov bo'ldi. Hammaga xayr.